Assalomu alaykum. Elparvarga kelib tushgan bugungi murojaat Namangan viloyati To'raqo'rg'onda yashovchi tadbirkor, Osim qurilish dizayn rahbari Ikromov Muhiddin Burxonovichdan kelib tushgan. Murojaatning mazmuni shundan iboratki, tadbirkor Namangan viloyat hokimligi huzuridagi yagona buyurtmachi injiniering kompaniyasi tomonidan o'tkazilgan tenderda To'raqo'rg'on tibbiyot birlashmasini rekonstruksiya qilish va jihozlashtirishni 13 milliardga yutib olishadi va ishni boshlashadi. Ish bajarilish davomida esa Namangan viloyat hokimligi huzuridagi yagona buyurtmachi injiniering kompaniyasi kelishuvdan tashqari yana 3 milliarddan oshiqroq bo'lgan ishni ularga qilib berishni va uni pulini ish tugagach berishni aytadi. Lekin ish tugaganidan so'ng esa ularga pullarni mana necha yil bo'libdiki, hali olishmaganini ma'lum qilishadi. Bu ishlar tugab ulgurmasdan esa o'sha kompaniyadan tadbirkor yana bir futbol stadionini, yuvinish xonalarini, umumiy aytganda stadionning holatini yaxshilash ishlarini tender orqali yana yutib olishadi. Ishni bajargan qurilish firmasining tadbirkori esa hali ham o'z mehnat ning haqqini ololgani yo'qligini bir necha bor Namangan viloyat hokimligi huzuridagi yagona buyurtmachi injiniering kompaniyasi rahbari Mat Musayev Dilshodga bir necha bor aytadi. Lekin ular tadbirkorni qabul qilmasdan turli vajlarni bahona qilib, va'da qilingan xarajatlarda ko'rinib turgan pullarni bermayotganini aytib, murojaatchi murojaat qilgan. Hamyurtimiz nima uchun Namangan viloyat hokimligi huzuridagi yagona buyurtmachi injiniering kompaniyasi rahbari Mat Musayev Dilshod qonuniy qilingan ishlarni pulini bermayotganiga sabab ko'rmayotganini aytadi. Balki bizni tadbirkorligimiz uchun to'sqinlik qilishni xohlagandir yoki bo'lmasa, pullarni o'zi ishlatib yuborgan bo'lishi mumkin deydi tadbirkor. Chunki Mat Musayev Dilshod bilan hech qanday shaxsiy adovatim yo'q deydi murojaatchi. Hamyurtimiz shuni ta'kidlaydiki, yuqori turuvchi organlardan shu ish bo'yicha adolatli qaror qilib berishini va tadbirkorligini davom ettirishni xohlaydi. Biz ham Namangan viloyat hokimligi huzuridagi yagona buyurtmachi injiniering kompaniyasidan ushbu murojaatga rasmiy munosabat bildirishni so'rab qolamiz. Assalomu alaykum. Men To'raqo'rg'on tuman Namangan viloyat da tug'ilganman. Ismim Ikrom Muhiddin. Tadbirkorlikdan shug'ullanaman. Meni tadbirkorlik shug'ullanishim asosan qurilish sohasi. Qurilish sohasida tenderda qatnashib, obyekt olib, qurib, bitirib, topshirib, hozirgacha 40 yildan shahargacha ishlab kelayotganman. Mana 2019-yilda davlat dasturiga kirgan markaziy shifoxonasini tenderda yutib, ish boshladim. Birinchi yili infeksionni alohida bolnitsa bo'lganligi uchun 5 milliard 100 million planga kirdi, plandagini bajardim. 20-yilda markaziy kasalxonaga ko'chib o'tib, markaziy kasalxonani rekonstruksiyasini boshladim. Infeksion bolnitsani qilayotgan davrimda viloyat hokimi o'rinbosari Nurmatov Bahromjonni taklif qildik. Nurmatov Bahromjon bilan birgalikda ko'rib chiqdik. Bu yerda bitta korpus bino umuman 60 o'rinli bo'lib, planga 40 o'rinli kirgan xolos edi. 50 yilda ham qurish quruvchi buyerga qaytib kiradimi, kirmaydimi Muhiddin aka bilmadim. Lekin mana 20 o'rinni ham qo'shib bitirib bering dedi. Markaziy kasalxonani bosh vrachi, viloyat obzdrav boshqarmasi, Solixon aka, barchamiz o'tirib gaplashib, Texnadzor, Zakashi tomonidan Texnadzor, yana birgalikda ekspertiza xulosasi, proyektni inuslar barchasi ishtirok etdi. Bunda o'zgartirish kiritib 20 o'rinlini qo'shib bitirib berishdi. Bundan tashqari ikkita korpusni tomini mexanik qurilishdan cherepichkaga o'tkazib qilib berishdi, taklifi bo'ldi. Keyin ko'p yillikka yetadigan tashqi fasadini metal apex, metal qoplama, uchupyonni qatlami bor metal qoplamada kelishildi. Bunga 25 mayda 2019-yilda o'tkazilgan razborda bayonnoma tuzildiki. Yuqorida keltirilgan barcha ishlarni bajarib berish topshirildi. Qo'shimcha proyektlar obyektni birgalikda bitirib borayotganda dokumentlari tayyorlab, proyektni o'zgartirib boriladigan bo'lindi. 2021-yil, 20-yil pandemiya hisobiga oqsash bo'ldi, lekin biz to'xtamadik. Ishladi. 21-yilda mart oyida tayyor bo'ldi. Mart oyida tayyor bo'lgan ishlarni, mayda-chuyda ishlarini barchasini chiroyli qilib hammasini bitirib, 21-yil 15-oktyabrda tuman hokimligining qarori bilan obyektni foydalanishga topshirdik. Mana 2 yildirki juda chiroyli qilib foydalanib kelyapti. Meditsina xodimlarining nolishi yo'q. Barchasi bo'lyapti. Lekin meni shu yerda bajargan ishim 13 milliard 197 millionga tenderda yutgan bo'lsam,
13 milyar 900 yıldan yılga o'tishi hisobida narxlar qimmatlashgani hisobiga perishot qilib olinganda 13 milyar 900 millionga bordi. Undan tashqari viloyat hokimligining bayonnomasi bilan bajargan ishim 2 milyar 946 million ish bajarildi. Xo'p, ikkala shifoxonalar bo'lib, ularda hozirgacha mana shu bugungacha men shuni pulini olishga o'xshayapman. Bir necha marta xat bilan og'zaki yagona buyurtmachi injiniring kompaniyasini oldiga borib uchrashib, barcha dokumentlarni tayyorlaganimdan keyin o'xshashga holat bo'lyapti. Mana bir yildan o'tdiki, shu pulni olishga o'ta qiynalyapman. Pulni olib berishga qanday yordam bo'lsa, yordamni ko'rsatishlaringizni so'rayman. Bir necha marta murojaat qildim. Oxirgi marotaba 2023 yil fevral oylarida murojaat qilgani borganimda meni qabul qilishmadi ham. Men bundan diqqatim oshib, kim yordam bersa, shu yordam beradiganlar bilan gaplashishga harakat qilishni boshladim. Imkoniyat bo'lsa, shu haqlarimni olishga qo'linadan kelgancha yordaminglar qilsanglar. Ko'p marta murojaat qildim, lekin murojaatim amalga oshmadi. Amalga oshirib harakat qilishdi, lekin amalga oshmadi. Ikki marta viloyatdan Vazirlar Mahkamasiga xat jo'natib berishdi. Biz meni bolalarim buxgalteriya, PTO barchasi borganda bular faqat zakashini qabul qilar ekan, meni bolalarimni qabul qilmas ekan. Men 6 oycha yugurgandan keyin to'xtadim. Yana u kishi boshlig'iga borib uchrashdim. Yana qaytadan dokumentni mustahkam qilib tayyorladik. Dokumentlarim qo'limda turibdi. Hozirgi kungacha harakat bo'lgan yo'q. Shunga imkoniyat qilib yordam qilib bersalaring deb sizlarga murojaat qildim. Hozirgi kunda 2022 yilda To'raqo'rg'on tuman yoshlik stadionini qoshida bassen binosini bassenni rekonstruksiya qilishni yutdik. Buni rekonstruksiya qilayotgan davomida respublikani 4 komandani atborishni o'yini Namangan viloyatiga to'g'ri keldi. Namangan viloyatidan stadion bizning stadion yaxshi bo'lganligi uchun stadionimizga barcha komandalar kirib trenirovishni holatda o'tkazadigan bo'ldi. Bu yerda yana orqamda turgan binoni shu futbolistlar uchun rekonstruksiya qilib berdim. Hozirgi holatda shu yerda ham cho'kindi, pulim turibdi, ola olmay turibman. Finansiyaviy holatga juda qiyin holat bo'ldi. Qancha pul olasiz? 620 million atrofida pul cho'kib turibdi hozir. Berish kerak. Berish kerak. Sabab endi bu mesni byudjet bo'lganligi uchun, mesni byudjet oqsaganligi uchun beryapti. Endi men qonmayapman, chunki uyimda, eshigimda har kuni ertalab namozdan keyin 8 ta 10 ta odamni kuzatyapman. Manisa bo'yicha, bu yer bo'yicha nima deydi, qazorligim ko'p. Qazorliklarni yopish uchun shu pullarni olib yopishim kerak. Bo'lmasa bu katta pulni yopib men yana 30 yil ishlashimga to'g'ri keladi ular ishlash. 30 yil umr ko'ramanmi, ko'rmaymanmi? Buni xudo biladi. Lekin shu pulni olsam men tinchlik, xotirjamligim yo'q, oilamda tinchlik yo'q. Har xil gap-so'zlar, mahallada gap-so'zlar, eshik tagida har kuni haqdorlar. Shularga imkoniyat qilib yordam qildirishingizni so'rayman. Tadbirkorlik bo'yicha menda 3 ta ish yurituvchi, 16 ta idora xodimi, undan tashqari 130 tagacha odam ishlataman. Yetmay qolsa yollovchi ishchilar taklif qilaman, hammasi pulini olib kelyotgan. Oylikdan hozirgi kungacha qarzim yo'q. Faqat menga material berganlar, podstavshiklar deydi buni, bizda tilda podstavshiklardan o'ta qarzim ko'p. Qancha? 1,8 milliarddan teparadi. Har kun so'rashadi. Podstavshiklardan 1,8 milliard ko'proq qarzim bor. Banisaga mebel bergan, banisani ventilyatsiyasini qilgan, bu yerda ventilyatsiyasini qilgan, bu yerda akvasini qilgan, bu yerda ichiga mebel bergan, bularni barchasidan qarz turibman. Undan tashqari batareya oladigan magazinimdan, truba oladigan magazinimdan, metal sexlardan, metal bozorlardan o'ta qarzdorlik bor. Shularni uzishim kerak. Ularni uzish uchun men shu pullarni olmasam uzib bo'lmaydi. Shunga imkoniyat qilib shunday qilib beringlarki, qo'linglardan kelgancha yordam qilib beringlar. Yuqorida turgan mutasaddilarga ko'rsin, bir o'ylab ko'rsin, kelib o'lchab ko'rsin bajargan ishlarimizni. Agar olishimizni iloji bo'lsa, yo'li bo'lsa, shu pulni olib men qazlarimni uzishim kerak.
Çünkü yordam qilinar. Bu ikkala qurib bitirgan obyektimizni hop zakashiga yagona buyurtmachi injiniring kompaniyasi Namangan viloyat qoshidagi yagona buyurtmachi injiniring kompaniyasi. Boshliq Ishodbek Matmusayev. Matmusayevga bir necha marotaba murojaat qilyapman, lekin buni rezultati chiqmayapti. Rezultati chiqish uchun viloyat hokimi bergan xatni Vazirlar Mahkamasidagini İqtisodiyot vazirligi, Moliya vazirligilarida bajarilgan ishlarni olib borib tasdiqlatib, meni pulimni hal qilib berishlari kerak. Ular shuni qilishmayapti.